Sevar o'tamikin bugun? Sevar har kun shu yerdan o'tadi, bilaman-ku. Yo'q-e. Ana Sevar. Yurlaring. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Yozdim yana xat, yana o'sha go'zal qizga. Meni mahliyo etgan qalbi go'zal shirmoy qizga. Mayda mayda qadam bosib yomg'irlar ostidan, bug'doy zorning o'rtasida beparvo o'ynar go'zal. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Atlas ko'ylaklardasan, jilmayasan janona. Meni qalbim yondirib ko'ydirasan janona. Mayda mayda qadam bosib yomg'irlar ostidan, bug'doy zorning o'rtasida beparvo o'ynar go'zal. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Nima? Akam. Akammish nima? Yo'q, shunday bilmadim. Men ketdim. Assalomu alaykum. Akammish. Nimani hal qildi akasi? Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. Onajonim yozdim xat, qosh qaro go'zal qizga. Onajonim yozdim xat, menga beparvo go'zalga. O'qilmagan maktublarim ichida senga bo'lgan muhabbatim, ilk his tuyg'ularim, hech kimga so'zlanmagan so'zlarim mavjud edi. Nachora 182 ta yozgan xatimdan birontasiga ham javob kelmadi. Nima ham dirdik? Jo'jani kuzda sanaymiz. Yavrum! To'g'ri, olib kelib berak. Endi bo'ldi, soat suv ichar bizni bilasizlar. Sevar yaxshimisan? Assalomu alaykum. Sevarmi? Uchrashuvga chiqibdi. Uchrashuvga? Suyunchi! Absattor! Absattor! Kunmezorda Sevar seni kutyapti!